Haykal tutolmaysan, kal, kal. Ey, yo xudoyim, bu nima bo'ldi? Nima, chaqiryaptimi? Ada, hozir devordan qanaqadir qo'l chiqib bizni o'ldirmoqchi bo'ldi. Hozir hammasini hal qilamiz. Bu yerda nima, hech narsa yo'q-ku, ablahlar. Bashiringga asbobim sabzirang saytda ko'rayotgan edim. E, pashol naxuy. Dushanba. Eh, Jenny, Jenny, sen meni qalbimda qolasan. Dada, mana shu magazinga kiraylik, iltimos, men shirinlik yemoqchiman. Keling mana shu magazinga. Qarang, mana shu shirinlikni men juda ham yemoqchiman. Olib berasizmi? Yo'q, suka. Baribir hammasi shunday bo'lgan edi, tushunmadim. U shunchaki konfetga bolasini uryaptimi? Hozir hammasini men boplayman, hammasini. Ha, balakat, mazza qilib urib olish kerak edi. Hoy bolakay, xafa bo'lma, hozir men senga yordam beraman. Nima xuyinga bo'ldi? Kim bu yerda? Yo, kayfidan juda ham shirin ekan u. Qani? Yo, xudoyim, bu nima? Bu nima olam bo'ldi? Qani hammasini ko'ramiz, hammasini. Oy, yo, xudoyim, qanday kayf, narkotikga o'xshaydi. Jin ursin, men bilan nima bo'lyapti? Men bilan nima bo'lyapti? Seshanba. Bola yo'qolibdi. Yana uni shirinliklar magazinida ko'rishgan ekan. Hammasi jiddiyga o'xshaydi. Va nihoyat maktab tugadi, maktab tugadi. O, bunda shirinlik bor ekan, qaraysan bolakay. Tushunmadim. Bu nima, bolasini shirinlik uchun uryaptimi? Eh, bechora bolaga yana konfetni ham otib yubordi. Qani, nima ekan? A, minus nima? Shuning uchun bolani urish kerakmi? O, bolakay shu yerda ekan. Qani, yordam beramiz. Tushunmadim, bu nima xuyita bo'ldi? Qani, ko'raylikchi. Jin ursin, bu shirinliklar vatasi-yu. Qanday olam bo'ldi? Buni mazza qilib yesam bo'ladi. Qani, yeb ko'ramiz. Cho'za xuyita bo'ldi. Meni qo'yib yuboringlar. Men bu yerdan chiqib ketishim kerak. Yo, palakat. Shunday xuyita mana shunday ahvolga olib keladimi? Chorshanba. Jin ursin, bu nima bo'ldi? Hamma plakatlarni olib, hammasini o'rganishim kerak. Yaxshi, hammasi o'z o'rniga bo'lyapti. Hammasini o'rganib chiqishim kerak. Biz uyga ketishimiz kerak, kichkina Jimmy. Yo, bular nima qilyapti, tushunmadim. Hey, bu shunchaki o'zini himoya qilgan edi. Yo xudoyim. Men hozir bu yerdan chiqib ketishim kerak. Tushunmadim, bu nima bo'ldi? Nima, shirinliklar makonimi? Bu maxluq nima bo'ldi endi? Yo'q, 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 men chiqib ketishim kerak. Payshanba. Meni qidiruvlarim shu yerga olib keldi. Xo'sh, maktabga bir amallab o'tishim kerak. Albatta shu yerda hammasi aniq bo'ladi. Yo'q, kichkina Jimmy, men senga ovqat olib keldim, qani? Tushunmadim, telefon o'ynagan uchun uryaptimi? Yana buni shirinligini ham olib qo'yapti. Men hali hammanglardan alamimni olaman. Xo'sh, qani? Hammaga shirinliklar.